Qabriston yerda tursa, masalan, birinchi masala gul. Gul. Achdi yo'li. Qabristonni yo'li. Qolgagacha masalan. Ha, gapiravering, gapiraman. Tushunib yo'q. Ha. Endi mana hozirki islohotlar mana Shavkat prezidentimiz olib borayotgan mana shu katta dasturlar nuqtai nazarda mana Qo'jor qishlog'i juda katta maydonda turadi. 6000 ortiq aholi yashaydi. Mana shu aholining turmush sharoitini yaxshilash, mana maktabga qatnash, boshqa-boshqa yo'llar bajarish. Yo'llarimiz juda og'ir ahvolda. Buni yo'llarni yaxshi qilish chorasini mana tuman hokimligi boshchiligida mana shu mahalla fuqarolari yig'ini tavsiyasi bilan mana shu yo'lni obod bo'lish kerak, lekin yo'llar hech kim qaramaydi. Bizga mana tuman hokimi mana shu yerga kelib mana hadi planni keyitdan quvguncha mana buyerga kelib aholini turmush sharoitini ham ko'rish kerak. Mana ikkinchi sektor rahbariga qaraymiz, ikkinchi sektor rahbari ham kelib mana shu qishloqda katta kichiklari bilan tumanni rahbarlari bilan bir yo'llarni mana planlashtirib rejalashtirib obodonlashtirish sharoitlarini ko'rishni so'raymiz. Bog'cha nima ayting hamma? Bog'cha masalasida mana hozir katta bir qishloqqa 7000 aholisi bor, bitta bog'cha yo'q. Mana fermer xo'jaligini rahbari mana viloyat hokimligini viloyat hokimi Ro'ziyev tavsiyasi bilan mana mulk qiymatida bog'cha berilgan, lekin bog'cha bo'ladi, bog'cha bo'ladi, mana olingan, xususiylashtirib olingan bo'ldi, hech narsa bo'lmaydi. Mana maktab ahvoli ham xuddi shunday, mana maktab bog'cha yo'q. Maktab hududida yerda mana bu yerda maktabni ikkinchi korpus tushish kerak, lekin buni xuddi shunday aholi o'sha qanday egallab olgan bo'lsa shu tushga turibdi. Mana maktab bog'chamizni qaytadan rekonstruksiya qilib maktab qilingan, lekin bog'chamiz yo'q, sharoit yaxshi emas. Sharoitni yaxshilash sharoitini mana shu viloyatda rahbarlari ko'rish kerak. Shunga biz harakat qilyapmiz. Mana shu hammalaring bilasizlar, mana qabulxonalar, virtual qabulxona, xalq qabulxonalari, hamma qilgan maqsad muddaomiz nima uchun men buni qattiq ushlayapman. Odamlarni gapirtirishga o'rgatishimiz kerak. Odamlarni sal erkin yashashga o'rgatishimiz kerak. Odamlar bilan hisoblashga majbur qilishimiz kerak. Agar odamni eng katta qadriyat qilib yuqoriga qo'ymasak, biz svet bilan yashaydi, svet bo'lmasa svetsiz yashaydi, yo'l bo'lmasa yo'lsiz yashaydi, suv bo'lmasa suvsiz yashaydi. Nonini qimmatligini, bozori qimmatligini, go'shtdagi noinsofligini sezib o'sha hid bilan yashasa, men u komandamga qabul qilaman, bo'lmasa qabul qilmayman. Ana shuning uchun bu kimgadir yoqadi, yoqmaydi, shunday tizim qildim. Boshqa ilojim yo'q. Ancha biz kechikkanmiz, odamlar bizdan norozi. Kecha meni ma'ruzamni eshitgan bo'lsalaring, men aytdim, sajda qilib, ta'zim qilib kechirim so'rashimiz kerak. Bizni xalq hali chidaganiga deb aytdim. Bu yuragimdagi gaplar, uni birov yozib bera olmaydi menga. U gapni sen aytgin deb. Men o'zim aytayapman. Kechirim so'rashimiz kerak hali bizni noinsoflarni chidaganiga. Ana shu nuqtai nazardan mana men 10 kun muhlat berdim. Endi meni qarorimga bosh vazir bilan prokurorni qo'shma qarori chiqadi. Vaz konstitutsiyaviy huquq bo'ladi. Qanday bir kunda nima qilish kerak? Nechi soat, nechi xonadon aylanish? Endi 3 oyda bir marta rayonda 4 ta rahbari, hokim o'zini uchastkasida prokuror, melisa soliqchi 100% xonadonma xonadon yurib chiqadi. Kitob bo'ladi, shu kitobga yozadi. Eshmat xonadonining 5 ta odam bor. Ikkitasi ishlaydi, bittasi kasal, puli yo'q, uni yotqizish kerak. Sveti yo'q, suvi yo'q, gazi yo'q. Talab yozadi, u prashnorovni bo'ladi, bosh prokuror pechat qo'yadi. Bitta varag'i yo'q bo'lsa, boshi bilan javob beradi. Qo'lida planshet bo'ladi. Ham kompyuterda, ham qo'lda yozdirib olamanda shu 3 oyning ichida har bitta rahbarni o'zim qabul qilaman. Nima uchun? To'g'ri qaror qabul qilish uchun. Bir sum pulni to'g'ri ishlatish uchun qaysi ko'chaga, qaysi bolnitsaga, qaysi maktabga, qaysi bog'chaga, qaysi xonadonga, qaysi rayon, shahar va viloyatga Kistamdagi bo'lgan bir sum pulni men beray. Toshkentda o'tirgan korrupsiya odamlar yozmash kerak. Yo'l berga, tog'asini, ammasini, nevarasi, jiyani, suv berga, truba yerga. U zamon o'tib bo'ldi, u ketmaydi. Nima aytsangiz, mana hozir bittagina
Olmaliq shaharga biz mana hozir tahlil qildik. Ichimlik suvdan tashqari texnik suv. Mana biz uylar quryapmiz. Shunga texnik suv kerak. Lekin 80 yildan beri biron narsa qilinmagan. Ham ichimlik suvi yo'q, ham texnik suvi yo'q. Shu texnik suvni men kelishimdan oldin topshiriq berdim. Mana bugun menga aytdi mutaxassislar 35 milliard kamida pul kerak dedi. Men qabul qildim shart. U men yelkamga olib ketyapman. Ertangdan o'ylayman. Topaman dushanba kungacha dedim. Sariq kasal ko'paygani nima uchun? Jigar, nima kasal? Doktorxona ishlamasin. Lekin suvni tozalamasak hech qachon u sariq kasal to'xtamaydi. Kanalizatsiya bo'lmasa infeksiya davom etsa hech qachon sog'lom bolani qilolmaymiz. 10% kuchi yetadi. Xalqimizda kuchi yetmaydi oddiy odamlar. Bu haqiqat. Zamon shundayki, bugun bir-birovimiz bilan maslahat bilan nima uchun shahar bilan uchrashayapman? Bosh vazirni yuborardim, bor uchrashib edim. Yo'q, men o'zim sizlarga tik qurib. Meni ham sizlar bilishlaring kerak, men ham sizlar bilishim kerak. Sizlar o'zi niyat, muddaolaring nima? Ertangi kunimizga qanday tasavvur qilamiz? Kim shuni tushunadi? 99% rahbarni men tashqaridan olib keldim Toshkentga. Kechirasiz, bir daraxt ekmagan odamni hokim qilib qo'yib, yana uni o'rgatishga toqat qolmadi. Nima uchun sudlar to'g'risida qonun qabul qildim? Nima uchun sud raisini mahallalarga berdim? Mahallaga insof berib, shunga rost gapni gapirsin, deyapman. Xalqimizni muammosini yechish qo'limizdan kelsa, biz oddiy bloger bo'lsa ham, rahmat bizning boshimiz shu imkonni berdi. Ha, masalan, meni nimam yo'q, mutaxassisligim yo'q bu jurnalistika bo'yicha, lekin men xalq muammosini yechish uchun qo'ldan kelgancha yordam beraman. Buni chiqaramiz, izini quvamiz. Sizlar telefon nomerlaringiz bor. Telefon qilasiz, muammoz yechilyaptimi, yo'qmi? Chiqamiz, mana hozir mahallalarga telefon o'chgan ekan. U kishini yo'q, qayerdan topamiz? Telefon nomeri bo'yicha adresi ham yo'q. Shuning uchun bu muammoni siz bizga ma'lumotini yetkazasiz. Baholi qudrat qo'ldan kelgancha sizga yordam qilamiz. Eng muhimi sizni biz orqamizda yurtboshimiz bor. Ha, yashar. Yurtboshimiz bor. Bizi prezidentimiz bor. Prezident, prezident. Biz shu davlatni fuqarosimiz. Haqiqatan. Soliqini hamma narsasini vaqtida to'lab ishlayapmiz. Ishlayapmiz. Yo'l talab qilishga haqqimiz bor. Bor, bor. Yo'q, uchinchi tonisi. Ha, shu kishida men nomerim bor. Bir kun hamma muammolarni qilib bitta telefon qilasiz. Juda og'ir ahvolda qishlog'imiz, shu endi biz mana shu nuroniylar nomidan, mana shu bozor mahalla nomidan shu talab qilamizki, shu bizlarni bir amaliy yordam ko'rsatib, shu iltimoslarimizni bir qondirsanglar degan talabimiz bor. Juda ham ahvolimiz og'ir qishloqda, mana o'zlaringiz ko'rdinglar, texnikalarning yurishi, o'quvchilar maktabga vaqtida yetib kela olmaydi, kiyimlari juda ham ifloslanib ketyapti, o'tira olmayapti deydi o'qituvchilar, partiya ustuvorchilari loy bo'lib kelyapti deydi. Shuni bir yordam qilsanglar deb sizlardan nima qilamiz, iltimos qilamiz. Domla, sizlarmi gapiring? Shu yo'l azobida yo'limiz qayerda? Mana qancha pul xarajat qilib juda ko'p yengil mashinalar olamiz. 3 oyga 2 oyga bormaydi, mana talab bo'ladi. Ana shularni hisobga olib, mana shu yo'l masalalarini bir to'g'rilab berilsa, ancha bir yaxshi bo'lardi. Xalqimiz uchun ham, vatanimiz uchun ham. Bizning niyatimiz shu. Maktab yetishmaydi o'quvchilarimizga. Mana 2-3 smena o'qishadi bolalar. Bironta bir imkoniyati bo'lsa bir maktab qurishga yordam beramiz. Mana doktorxonamiz bor qayerda qishlog'imizda, bu ham yerga 6200 yil aholi yashaydi. Lekin mana shu meditsinadan garchi qiynalib turibmiz xalqimizga. Qayerdan shu tomonlar? Mana shularni hisobga olish kerakda. Yordam degan nimamiz bor-da. Asosiy yordam shu yo'l masalasini hal qilishimiz kerak. Yo'llar biz juda bir nochor ahvolda kelib qolgan yo'limiz. Juda o'yilib mana shu qishloqning eng asosiy ko'chalari ham mana asosiy ko'chalari tomon bo'ldi. Asosiy ko'cha. Ashk ko'chalari bo'lmaydi. Ashk ko'chalari hech. Shu bizani fikrimiz. Boshqa nimamiz yo'q. Faqat nimalar? Tadbirlar yaxshi bo'ladi, yaxshi o'tadi. Yurishga qiynalmaydi. Qiyin ahvollar. Ahvol qiyin, shu qabristonga borishim, maktabga borishim. Hammasi qiyin ahvolda. Mana shu bizlar ham mana shu mahallamiz nomidan qarshi tuman bozor mahallasi nomidan iltimos qilamiz. Mana
prezidentimiz ham aytayaptilar, aholini yaxshi ijtimoiy sharoitlarini yaxshilash to'g'risida bir qancha farmon qarorlari chiqqanki, aholini sharoitini yaxshilash to'g'risida. Shu bizlarga shu ko'mak qilishsa, mana shu mutasaddi rahbarlarimiz, viloyat hokimligi, mana tuman hokimliklari shu yo'llarimizni to'g'rilab berishsa. Xalqimiz yaxshi mehnatkash xalq. Paxta planlarimiz bajarilyapti, g'alla planlarimiz, pilla planlarimiz. Mana shularni biz prezidentimiz Nuromonov Shavkat Mirziyoyevdan iltimos qilamiz, shularni rahbariyati boshchiligida yordam qilishsa.